Bismillahirrahmanirrahim rahim bu r harfi deyiladi. Bizni o'sha virgul qo'yamiz-ku. O'sha virgulni kattasi bu r harfi bo'ladi. Bu alohida shakli so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Asosiysi virgulni kattasi r harfi. Qarasangiz virgulga o'xshagan keldi. Shunda xayolingizga darrov r harfi kelsin. Bu faqat o'sha harflarni tezda o'rganib olishimiz uchun xolos. Bu r harfi deyiladi. Xo'p. Rummana mani ikkilantiraman. Nega? Mana bu tashdid belgisi keldi. Tashdid belgisi kelsa, birinchidan tagidagi harfni ikkilantiramiz, ikkinchidan qanday harakatni ushlab kelgan bo'lsa, shunday o'qiymiz. Rumman. Agar bu chiziqcha pastda bo'lsa, rummin bo'lardi. Agar mana buga o'xshagan, ya'ni u kelsa, rummun bo'lar edi. Bu yerda hozir rumman. Mana bu n harfi. Xo'p, anor degani bu. Mana chiroyli bo'lib turibdi. Xo'p. Hir, hir, ha? Hir, mushuk degani mana. Kulib turibdi bizga qarab. Hir. Xo'p, bu ham kulib turibdi quyon. Ar nab, ar, ar nab mana. Ar nab, b ni tebratamiz. Tepada bitta nuqta bo'lsa, n pastga tushib qolsa u b bo'ladi. Demak, ar nab. Xo'p, ruk, rakkab. Rakkab, ha? K ni ikkilantirdi. Nega? Tashdid belgisi keldi mana. Ya'ni ikkilantir dedi. Mana bu belgi keldida pasimdagi harfni ikki bor o'qi dedi. Rakkab, ha? K harfi o'zimizning lotin tilidagi s harfiga o'xshaydi. Pastda bitta nuqta bo'lsa b bo'ladi. Rakkab. Chavandoz degan. Xo'p, mana quyonchi bizga lug'atlarni aytib beradi hozir. Rumman. Rumman anor degani. Hir. Hir. Mushuk arunabi arunabi r ni eslab qolaylik r sukunli bo'lib ya'ni harakatsiz bo'lib to'xtasak va orqasidagi harakat a bo'lsa r ni yo'g'on o'qiymiz aru aru arunabi arunabi quyon degani rakkab rakkab chavandoz ahmar qizil rang ha ahmar mana bu h harfi hech qanday nuqtasi bo'lmasa h bo'ladi. Tepasida bo'lsa x bo'ladi, qattiq x. Pastda nuqta bo'lsa j bo'ladi. Ahmarun. Xo'p, kabir mana k bir. Katta degani. Kabir, kabir. Xo'p, mana bu yerda mana bizga o'rgatyaptilar r ni qanday yozishimiz kerakligini. Chiziqchani tepasida mana yarmi qolar ekan. Yarmidan ko'proq qismi mana chiziqchani pastda bo'lar ekan. Rumman. Qarayapsizlarmi? Virgulga o'xshaydi o'zimizniki, faqat sal kattaroq. Rumman. Anor degani hir. Mushuk. Arunab. Quyon degani rakkab. Ha? Chavandoz. Rakkab. K ni tebratamiz, ya'ni tebratmaymiz, ikkilantiramiz. Rakkab. Ahmar. Ha? Bu yerda nuqta tushib qolibdi. Nuqtali bo'lsa ah bo'lar edi. Lekin bu yerda mana bu yerda nuqtasiz, bu yerda nuqta ketib qolibdi. Ahmar. Ahmar. Chunki kompyuterda o'sha yozayotganda x harfini oldida h ham bor. Shuning uchun yozib ketilgan. Ahmar qilib o'qiymiz biz yumshoq h qilib. Qizil degani. Mana bunisi to'g'ri. Axi rakkab. Axi nima edi? Mening akam. Rakkab. Chavandoz deyapti. Rumman. Ahmar. Rumman ahmar qizil anor ha zahir ha zahir bu mushuk degani bugungi darsimiz shundan iborat.